Assalomu alaykum, o'rtoq hamkorlar. Mana keldim skladga. Mana Rossiyadan kelgan тёплый пол shlangalari, sintofollar. Xo'p, mana bu oq po'keydan bo'lgan монтажный si, bu ham bizlar тёплый пол aylantiradigan. Xo'p, mana bu yerda mana har xil izolyatsiyalarimiz bor, ko'k, qizil. Rossiyadan keltirilgan bu ham. Toshkentniki ham bor. Xo'p, mana bu yerda ham har xili bor. Izolyatsiya shlankalarimiz. Xo'p, mana bu yerda kollektorlarimiz bor mana. Shlanka o'raydigan apparatlar. Kollektori ham mana har xili: 8 tali, 5 tali, 4 tali. Tera plus pokeylar bor mana. Xudo xohlasa, kelsanglar, hamkorlikda ishlaymiz mana. Дорожный setkalar, mana skobalar ham bor. Skobani ham mana o'zimiz simligi ham bor, skochli ham bor. Xitoyniki, o'zimizda chiqayotgan mana folgalarni ham o'zimizniki ham, chetniki, Xitoyniki ham bor mana. Keyin mana bu yerda mana skoch. O'zimizni skochli ham bor, chetniki ham bor, mana lentalar ham bor mana. Lentalar, pistolet qoqadigan apparatlar, тёплый пол shlanka, mana дорожный setkalar. Kelinglar, Xudo xohlasa, birga ishlaymiz.